Assalomu alaykum, sizlar bilan Sardor. Bugundan boshlab HTML onlayn video darsligini boshlaymiz. Ushbu video kursda bilishingiz kerak bo'lgan barcha HTML elementlari haqida yaqindan ma'lumot berib o'tmoqchiman. Agar siz WebBrain Academy'ning 3 oylik web dasturlash kurslari haqida video darsligini ko'rgan bo'lsangiz, keyingi video darsligiga o'tishingiz mumkin. Ushbu videoda HTML nima degan savolga qisqacha nazariy to'xtalib o'tmoqchiman. HTML Hypertext Markup Language sözünün qisqartirma şekli hisoblanadi. Ya'ni hypertext bu matn. Bu ushbu matnning ustiga bosganingizda sizni ma'lum bir manzil tomon yo'naltiradigan tekst uchun aytiladi. Bizda link, silka desa yaxshiroq tushuniladi. Markup esa belgilash, ko'rsatish degan ma'nolarini bildiradi. HTML nima uchun ishlatiladi? HTML ma'lumotlaringizni internetda web brauzerda qay tarzda ko'rinishini belgilab beradi. Yanada tushunarliroq bo'lish uchun YouTube web sahifasini misol tariqasida ko'rsatmoqchiman. Mana bu WebBrain Academy'ning YouTube sahifasi hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, ekraningizning chap tomonida menyu bar joylashgan va ekraningizning yuqori o'ng qismida esa yana bir qo'shimcha menyu bar joylashgan va asosiy ekraningizning o'rtasida kontentlaringiz joylashgan. Bu esa hammasi HTML orqali qilingan. Siz o'zgartirishingiz mumkin, masalan, menyu barni o'ndan chap tomonga, yuqoridagi menyu barni esa chap tomonga o'tkazish. Bu esa barchasi HTML kodi orqali bajariladi. Odatda matn yozish uchun biz Microsoft Word programmasidan foydalanamiz. HTML kodlarini yozish uchun esa biz VS Code programmasidan foydalanamiz. Agar siz VS Code programmasini hali kompyuteringizga o'rnatmagan bo'lsangiz, video ostida ham video yuqorisida ham link qoldiraman. VS Code'ni qanday kompyuterga o'rnatish haqida video darslikni ko'rishingiz mumkin. Bugungi video darsligimiz sizlardan iborat edi. Kuningiz xayrli va barakotli o'tishini Allohdan so'rab qolgan holda, keyingi video darslikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.